Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana har doimgidek YouTube'dagi Sardorbek o'z kanali do'stlar. Bugun ajoyib bir video rolik bo'ladi. Qashqadaryo viloyatidan sotiladigan Tico va Matiz narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Albatta ko'plar Tico va Matiz so'ragan edi, shuning uchun bugun alohida bir video rolik qilib Qashqadaryo viloyatidan sotiladigan Tico Matizlardan ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Albatta hammasini, telefon raqamlari, narxi hammasi to'liq video davomida ko'rsatib o'tiladi. Ma'qul bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib, savdolashib sotib olishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Sizdan iltimos, bir donaga like bosing, bizni qo'llab-quvvatlang, bir donagina kommentariy yozib qo'ysangiz, albatta juda ham xursand bo'lamiz, do'stlar. Kanalimizda esa mehmon bo'lib bizning video roliklarimizni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, hoziroq obuna bo'ling, podpisatsiya bo'ling, ya'ni qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Xo'p, do'stlar, ko'p gapirib vaqtingizni olib ortiqcha gaplar aytish niyatim yo'q. Bir donagina like'ni bosib bizni qo'llab-quvvatlang, shuni o'zi bizga yetadi. Har qanday fikringizni kommentariyada, izohlarda yozib qoldiring. Qani videoni ko'ramiz, do'stlar. Bir donagina like'ni bosamiz. Ketdik. Birdanigidan like'ni bosib, videoni ko'rishni boshlagan har bir kanalimiz obunachisiga alohida rahmatimni aytaman va birinchi sotiladigan Tico avtomobili bilan tanishtirib o'taman. Daiwa Tico yili 1998-yil deyilibdi. Rangi qizil, benzinda ekan, gaz ustanovkasi bo'lmagan, 170 ming kilometr yurgan, o'zini radnoy probegi. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Sosteynasi anchagina yaxshi darajada, juda toza minilgan mashina deyilyapti. Holatni o'zingiz ko'rib berishingiz, baho berishingiz mumkin bo'ladi. Balonlarning holati yaxshi, xullas mashinaning sosteynasi отличный darajada desa bo'ladi, do'stlar. Narxi egalari tomonidan 29 million so'm deb aytilmoqda, do'stlar. Realni olmoqchi bo'lsangizgina ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qiling. Behudaga qo'ng'iroq qilib sarson qilmang egalarini, shu narsani sizdan iltimos qilamiz. Realni olmoqchi bo'lganlar qo'ng'iroq qilib savdolashib bemalol sotib olishingiz mumkin, marhamat. Davom etamiz, do'stlar. Matiz so'raganlar uchun navbatdagi sotiladigan Chevrolet Matiz Best birinchi pozitsiyasi ekan, ishlab chiqarilgan yili 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, rangi oq, benzinda. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Mashinaning holati anchagina yaxshi, bolalarning holati yaxshi, bizga hali ancha xizmat qiladi. Xo'p, ushbu mashinaning narxi egalari tomonidan 40 million so'm deb aytilmoqda. Albatta hech kim aytgan narxga sotmaydi, do'stlar. Kelishtirib savdo qilishingiz mumkin. Realni oladigan xaridorlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bog'laning, savdolashib bemalol sotib olishingiz mumkin. Marhamat, do'stlar. Navbatdagi sotiladigan Matiz Best 3-chi pozitsiyada ekan. Yili ishlab chiqarilgan yili 2015-yilda ishlab chiqarilgan, hozirda Qarshi shahrida ekan ushbu mashina. Xo'p, benzinda yuribdi ekan, probegi 21 ming kilometr deyilibdi. Konditsioner bor, butun elektr paketi, audio sistema, tumangali qo'yilgan. Xullas, mashinaning sosteynasi juda ham yaxshi, balonlarning holati ham ancha yaxshi, bizga hali ancha xizmat qiladi ushbu mashina. Narxi egalari tomonidan 52 million so'm deb aytilmoqda, do'stlar. Albatta, realni olmoqchi bo'lgan xaridorlar bo'lsa, yana kelishtirib beriladi. Marhamat, klientlar bo'lsa, sotib olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib savdolashib sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz, do'stlar. Videomizga bitta like'ni bosib, bitta kommentariyada fikringizni yozib qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lamiz. Navbatdagi sotiladigan Chevrolet Matiz Best 2-chi pozitsiya, ishlab chiqarilgan yili 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirda Qarshi shahrida ekan. Rangi oq, gaz bo'lgan, propan qo'yilgan ekan, benzinda ham yursangiz bo'ladi. 75 ming kilometr yurgan o'zini radnoy probegi. Mashinaning sosteynasi anchagina yaxshi, o'zingiz texnikaga ko'rib baho berishingiz mumkin, do'stlar. Narxi ushbu mashinaning egalari tomonidan 45 million so'm deb aytilmoqda, albatta. Realni sotib oladiganlar bo'lsa, bemalol savdolashib ko'rishingiz mumkin, narxidan tushib beriladi. Marhamat, olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ekranda telefon raqamlarini qoldiraman, egalari bilan bog'laning, savdolashing, sotib oling. Navbatdagi sotiladigan Matiz Best 3-chi pozitsiya, ishlab chiqarilgan yili 2009-yilda ekan, bu ham Qarshi shahrida. Rangi oq, benzinda turibdi, gaz ustanovkaga o'rnatilmagan. Uzun yurgan, radnoy probegi 200 ming kilometr bo'lgan.
Mashinani holati anchagina yaxshi toza o'rnilgan deyilyapti. Sostoyanasini o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Balonlarni holati yangidek turibdi. Xullas, umuman xarajati yo'q do'stlar. Narxi egalari tomonidan 41 million so'm deb aytilmoqda. Kami bor o'tib beriladi. Realni olmoqchi bo'lgan bular bo'lsa, ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib savdolashishingiz mumkin. Tiko ishqibozlari uchun do'stlar yana Tikolardan ko'rsatamiz. Navbatdagi sotiladigan Tiko 1999-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirda Muborak tumanida. Rangi oq, benzinda yuribdi. 55555 km probeg, ya'ni yurgani deyilyapti. Mashina holatiga o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Sostenasi juda ham yaxshi holatda, do'stlar. Balonlarning ham holati anchagina yaxshi ekan. Narxi egalari tomonidan 20 million so'm deb aytilmoqda ushbu mashina. Realni olmoqchi bo'ladiganlar uchun ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib, hoziroq savdolashib sotib olishingiz mumkin, do'stlar. Yana Tikolardan ko'rsatib o'tamiz, davom etamiz. Tiko ishlab chiqarilgan yili 2004-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Bu ham Qarshi shahrida. Bunga propan gaz o'rnatilgan ekan, rangi yashil, o'zingiz ko'rib turibsiz, do'stlar. Holati mashinani juda ham yaxshi holatda. O'zingiz texnikaga ko'rib baho berishingiz ham mumkin. Sostenasi, lekin juda yaxshi kraskasi toza deyilyapti. Narxi egalari tomonidan 30 million so'm deb aytilmoqda, do'stlar. Albatta, kami bor o'tib beriladi. Hech kim, do'stlar, aytgan narxga sotmaydi. Bemalol savdolashingiz mumkin. Narxi aytib o'tdim. Realni olmoqchi bo'ladiganlar bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz, qo'ng'iroq qilib savdolashishingiz mumkin. Davom etamiz, do'stlar. Navbatdagi sotiladigan Tiko ishlab chiqarilgan yili 1999-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Bu texnik mashina ham Qarshi shahrida. Rangi oq. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Balonlarning holati anchagina yaxshi ekan, bizga xizmat qilib beradi hali anchagina. Mashinani sostenasiga o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Sostenasi anchagina yaxshi. Narxi egalari tomonidan 18 million so'm deb aytilmoqda. Realni oladiganda bo'lsa, albatta kelishtirish mumkin yana. Marhamat do'stlar, ekranda nomerlarni qoldiramiz. Realni olmoqchi bo'lsangiz, qo'ng'iroq qiling. Navbatdagi sotiladigan mashina Matiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirda Qarshi shahrida. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Gaz ustanovkasi bo'lgan, propan. O'zini yurgan probegi 150000 km yurgan. Balonlarning holatini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Yaxshi holatda. Sostenasi mashina anchagina yaxshi. Narxi egalari tomonidan 30 million so'm deb aytilmoqda. Realni oladigan klientlar bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz. Olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilib, savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat.